Hurmatli o'rtoqlar, assalomu alaykum. Bugun 24 fevral 2024 yil. Toshkentdan siz bilan Sovet Sotsialistik Respublikalar Ittifoqi Grashnani Kadama Mehribon Karimova. Men bugun siz bilan pastkash, past daraja yoki past izmireniya, pastlik nima to'g'risida gaplashmoqchiman. Ana shu insonlarni past darajada tutib turish bu bir hovuch dunyoga hokim bo'laman deyotgan bir hovuch iblislarga juda kerak, muhtoj narsa. Chunki 7-8 milliardga yaqin insonni aldab, uni manipulyatsiya qilib, uni haqqini o'zlashtirib o'tirish bu juda qiyin masala. Chunki tabiatda erkinlik qonuni degan qonun bor, svobodniy voля deydi ruschasiga. Inson, har bir inson erkin bo'lishi kerak, har bir inson o'zini insoniylik, men degan insoniylik kuchiga ega bo'lishi kerak. Ya, кто такой я, men kimman? O'zini kimligini har bir inson bilib tushunib yetish kerak. Lekin bu narsani tushunib yetmaslik uchun, odamlarning ko'pchiligi bu narsani tushunib yetmasliklari uchun ular ana ikkita dinni, iudaizm dini asosida 3 ta dinni o'ylab topishganki, o'sha iudaizm Kabbaladan, Sion qabilasining Kabbala bilimlaridan, ya'ni Sion qabilasi bu kim? Bugungi yevreylar. Ana siz eshitgan bo'lsangiz, antisionizm degan narsalarni, Sion qabilalarini o'sha bir hovuch qora aristokratlar, Yevropa aristokratlari Sion qabilasidan foydalanib kelmoqda. Dunyo xalqini qul qilib aldab kelishda ko'p necha asrlardan buyon, bir 20-30 asrdan buyon. Bizning O'rta Osiyoga kelsak, 10 asrdan oshdiki, Rossiyada ham shu 10 asr atrofida ana islom, xristian dinlarini kiritib, bu nimalar o'sha iudaizm asosida Avram dinlarini kiritib, yevreylarning dini, bu insonlarni past darajada tutib turish. Inson past darajada bo'lishi uchun bizning xalqimizda shunaqa birov-birovni urushmoqchi bo'lsa, birov-birovdan g'azablansa, bir qilgan noto'g'ri xatti-harakatini ga baho bermoqchi bo'lsa, past odam deydi, pastkash deydi. Siz endi qarang, o'ylab ko'ring. Fikrlashni o'rganing deyapman men sizga necha vaqtdan buyon. O'ylang, kimni past deydi bir odamlar bir-biriga? Masalan, birov-birini so'kmoqchi bo'lsa, pastsan deydi. Qaysi sharoitda pastsan deydi. Qaysi voqeadan keyin pastsan deydi. O'sha odam bir xudbinlik qilsa, bironta yomonlik, pastkash nima deydi? Xudbinlik qilsa, yolg'on gapirsa, birovni haqqini o'g'irlasa, birovga nisbatan sotqinlik qilsa, xiyonat qilsa, poraxo'rlik qilsa, birovga ziyon yetkazsa, o'shanda uni biz nima deb aytamiz? Past deb aytamiz. O'ta past odam, pastkash odam deymiz. Ana shu din odamlarni, bu bekorga aytilgan narsa emas. Bizni qadimgi ota-bobolarimizdan qolib kelayotgan naql bu. Bilasizmi? Biz bugun o'ylab topganimiz yo'q bu naqlni. Bu bizga qadimgi ota-bobolarimiz o'tib kelayotgan naql. Keyin qarang, o'sha dinlar, ikkita din, islom va xristian dinlari odamni o'sha past darajada tutib turadi, pastkash sifatida tutib turadi. Pastkash odam past darajada bo'ladi va u shuning uchun past darajada bo'lgan odamda iymon, insof bo'lmaydi. U axloqi past odam bo'ladi. Axloqi yaxshi odam bo'lmaydi. Chunki axloqi yaxshi odamni pastkash demaymiz-ku biz. To'g'rimi? Axloqi yaxshi odamni qachon siz pastkash bo'lganini eshitgansiz? Axloqsiz odamni pastkash deydi. Shuning uchun ana men sizga bu yerda savol-javobni topdim. Odam o'lganda deydi, savol-javob beradi deydi. Robbing kim? Robbim Alloh. Endi men sizga aytaman, Alloh kim islom dinida? Alloh bu o'ylab chiqilgan imij, vymышленный deydi. U agar siz nimada eshitsangiz, Qur'onda nima deb yozilgan? Alloh deydi.
Xudo bilan deydi inson o'rtasidagi guvoh deydi. Bizni insoniyatni tabiat yaratgan. Biz tabiatni ilohiy kuch bo'lgani uchun Xudo deymiz. Lekin aslida Xudo bizning ota-bobolarimiz, yetti pushtimiz. O'tgan ota-bobolarimiz bizni Xudomiz. Endi mayli, tabiatni ham Xudo deb olsak, Xudo bilan deydi, ya'ni u Xudo deganda faqat tabiatni ko'zda tutmayapti u. Bizni ota-bobolarimizni, o'tganlarimizni ham ko'zda tutyapti. Demak, bizni o'tganlarimiz bilan, orqasi kuchli deydi, orqamiz bilan bizni o'rtamizda Alloh guvohmish. U yolg'on narsa, bilasizmi? Biz bilan Xudoning o'rtasida hech qanday guvoh yo'q. Ikkinchisi, dining qaysi? Dinim Islom. Payg'ambaring kim? Payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi vasallamni kim? Kitobing qaysi? Kitobim Qur'on. Nima uchun siz Qur'on kitobini o'qishingiz kerak? Nima uchun sizga savol javob berganda siz Qur'on kitob deb savolga javob berishingiz kerak? Siz boshqa kitobingiz yo'qmi? Sizni boshqa ota-bobolaringiz yo'qmi? Bizdan o'tgan shunaqa ulug' insonlar bizning millatimizga taalluqli bo'lgan yoki insoniyatni inson hamma yer yuzida hamma bir, tabiat hammani bir xil yaratgan. Bizning Xudomiz bir. Tabiat. Endi qarang, bizda nima ota-bobolarimiz yo'qmi? Bizni ota-bobolarimiz kitob yozmaganmi? Bizni ota-bobolarimizda hech qanday bizga nima qolmaganmi? Hech qanday bir meros qolmaganmi? Masalan, men sizga shu yerda aytib o'taman. Alisher Navoiyni yoki Boburni kitoblarini, g'azallarini o'qib ko'ringda, nima uchun siz bu yerda savol-javobda kitobing nima desa siz Alisher Navoiyning g'azallari yoki Boburning g'azallari deb ayta olmaysiz. Yoki masalan insoniyat mirovoy klassika deydi, dunyo insoniyatning rivojlanishiga katta hissa qo'shib bilgan buyuk bobo-kalonlarimiz, insoniyat klassik adabiyotimizning vakillari bo'lgan masalan Tolstoy yoki buyuk Pushkin yoki Maxtumquli asarlari bizning kitobimiz deb nimaga ayta olmaymiz? Siz ularni o'qib bir ko'rsangiz, o'sha yerda siz topmaysiz. Har bir g'azalning ichida doji bir marta ham Alloh degan fug'onini qilmagan ular. Ularning so'zlarini eshitsangiz, ularning g'azallaridagi gaplarni, so'zlarni ma'nosini tinglasangiz, u sizga ma'naviy boylik beradi. U sizni aqlingizni o'stiradi, miyangizni o'stiradi, sizni qalbingizni mehr muhabbatga to'ldiradi, sizni qalbingizga yaxshilik o'tini yoqadi. Ana siz uzoqqa bormang, Alisher Navoiyning g'azallarini o'qib chiqing. Yoki Boburning g'azallarini o'qing. Bobur nima degan? Bori elga yaxshilik qilgilki, mundan yaxshi yo'q, kim degaylar dahri aro qoldi falondin yaxshilik. Yaxshilikni ular targ'ibot qilgan. Yaxshilikni targ'ibot qilgan. Sizni yaxshilik qilishga undagan. Yaxshi savob ishlar qilishga undagan. Lekin ana bu yerda nima deydi? Agar san deydi ularning hadislarida, haligi islom dini Imom Buxoriy yoki boshqa bir hadislarda nima deydi? Payg'ambardan so'rashdi deydi. Payg'ambar aytdi deydi, agar san deydi besoqolvozlik, haligi yomon axloq buzuqlik qilsang ham, o'g'irlik qilsang ham, Allohga 5 vaqt namoz o'qisang, sen jannatga tushasan deb aytdi deydi. U sizni nimaga yo'llayapti? Yomonlikka yo'llayapti. Ana sizga Qur'on kitobning nimasi? Qur'on kitobda nima deydi? Sen Allohning bandasisan deydi. Alloh kim o'zi aslida? Alloh bu shayton. Shaytonning bandasisan, qulisan deyapti sizga. Lekin nima uchun sizni kitobingiz Qur'on bo'lishi kerak? Keyin qarang, nimani? Men sizga juda bir chiroyli narsani eshittirmoqchiman. Bunday fikrlay oladi faqatgina juda katta bir buyuk inson,
juda bir buyuk qalb egasi, buyuk tafakkur egasigina shunday fikrlay oladi. Qarang. Orazin yopqich ko'zimdan sochilur har lahza yosh, o'yla kim paydo bo'lur yulduz, nihon bo'lg'och quyosh. Alisher Navoiy nima deyapti? Ko'zimni yumsam deyapti. Ko'zim sochilur har lahza yosh. Ko'zimdan yoshlar yog'iladi deyapti. Ya'ni qorong'ilik tushayotganda deyapti. Ko'zimdan yoshlar, ya'ni boshimga kulfat tushganda demoqchimi, xafa bo'lganimda demoqchimi, ko'zimdan yoshlar oqadi. Ana bizda hozir shunaqa sharoit, shunaqa vatanimizda shunaqa holat ketyapti. O'yla kim paydo, lekin o'ylaymanki yulduz paydo bo'ladi-ku, quyosh ketgan bo'lsa deyapti. Quyosh so'ngan bo'lsa yulduz paydo bo'ladi. Bu bilan bizga nimani beryapti Alisher Navoiy? Yaxshi niyatni umid qilishni beryapti. Umid, nadejda, vera deydi o'rischasiga. Bu eng kuchli insonning quroli. Agar seva bilgan odam, umid qila bilgan odam, unda kuch bo'ladi. U past darajada yuradigan pastkash odam bo'lmaydi. U yuqori darajada yuradigan odam bo'ladi. Uni qalbida mehr muhabbat bo'lsa, u shunaqa fikrlay oladi, shunaqa unda umid bo'lsa, mehr muhabbat bo'lgan qalbida odamda umid bo'ladi, ishonch bo'ladi. Siz ishonishingiz kerak yaxshilikka. Siz ruhingiz tushib, nima qilishni bilmasdan, men ana nima endi qilaman deb haligi masjidga yugurmasligingiz kerak. Sizni aldashyapti. To'g'ri, ko'pchilik, men уже buni 2-3 yil burun oldin tushunib yetdim. Shu odamlar ko'pchilik yugura boshlaganida, haligi nima deydi uni, umraga yugura boshlaganida, masjidga yugura boshlaganda, ayollar 5 vaqtdan namoz o'qishga boshlagan paytda men tushundimki, insonlar o'ylayapti, biz yomonlik yo'lida yuribmiz, yolg'on yo'lida yuribmiz, poraxo'rlik yo'lida yuribmiz, buzuqlik yo'lida yuribmiz. Chunki haqiqatda hayot shunday bo'lib ketyapti, axloqsizlik bo'lib ketyapti. Yosh yigitlarimiz oilalarini tashlab, chetlarda pul ishlashga majbur bo'lyapti. Shunaqa sharoitni, shunaqa vaziyatni haligi bosqinchi hukumat qasddan mamlakatimizda shunaqa sharoitni yaratyapti. Qasddan qilyapti buni, chunki oilalar buzilsin, bolalar oilada ota-onaning mehr muhabbati ostida rivojlanmasin, tarbiyalanmasin deb ham odamlar, yosh yigitlarimiz yiliga 10 millionlab O'zbekistondan yoshlar chiqib ketadi pul ishlashga, 18 yoshdan 60 yoshgacha bo'lgan erkaklarimiz. Va natijada yosh ayollar uyda bolalar chaqasi bilan qolib ketyapti. Masalan, hayotni ba'zilari chiday olmayapti, nima oilasiga xiyonat qilib ketyapti, axloqsizlik yo'liga o'tib ketyapti. Ana shu ayollar hammasi namozga o'tib ketgan. Chunki ularni nima deyapti? Ana sen deyapti, axloqsiz bo'lsang ham, o'g'ri bo'lsang ham, sen agar namoz o'qisang, gunohing kechiriladi deyapti. Jannatga tushasan deyapti. Bu yolg'on narsa. Bu чистый loq qilish. Bu yolg'on narsa. Ana shu odamlarni o'g'irlik qilyapti, poraxo'rlik qilyapti. Ular ham ana shu umraga yuguryapti, poraxo'rlikdan topgan pullariga u yoqqa yuguryapti, bu yoqqa. Uni natijasida kim foyda ko'ryapti? Faqat yevreylar foyda ko'ryapti. Siz haligi masjidlarga yuguryapsiz, u yerda ehson qutilari qasam qo'yib qo'yibdi, siz ularga pul tashyapsiz. Ana men keyin ko'nglingizni tinch qilyapsiz. Ana men ehson qildim. Sen hech kimga ehson qilmading. Sen yovuz kuchlarga kuch berding, pul berding. Sen ehson qilish niyating bo'lsa, u xayriya qutisiga tashlama. Men bironta xayriya qutisiga supermarketda va boshqa joyda bironta pul tashlamayman. Lekin ko'chada bir bechora invalidni, bir bechora ana shu kasalmand odamni ko'rib qolsam, o'shanga pul beraman. Ehsonni o'shanga qilaman. Chunki bizni oldinlar ota-bobolarimizda bu turkiy xalqlarda bu bo'lgan nima? Ana shu narsa bo'lgan, bu odat. Boy odamlar
ko'pchilik kambag'al odamlarga, ko'pchilik xalqqa yordam bergan, ehson qilgan. Kim qizini uzatmoqchi bo'lsa, kim o'g'lini uylantirmoqchi bo'lsa, kimni nimadandir qarzi bo'lsa deb o'shalarga ehson bergan, yaxshilik qilgan, o'zini xalqiga. O ehson qutilarda siz kimga beryapsiz? Yevreylarga beryapsiz. Ana cherkovda ham shunaqa, xristian dinda ham, islom dinida ham shunaqa. Unday qilmang, agar siz to'g'ri yo'lga kirmoqchi bo'lsangiz, haqiqatda to'g'ri. Endi qarang, nima dedi, kecha bittasi aytayapti, mulla aytdi deydi, agar sen adolatparvar bo'lsang, chestniy bo'lsang, sen yakkalanib qolasan deb aytdi deydi. O'sha kecha juma kuni qancha odam nimaga borgan? Juma namoziga borganda aytganmish. Menga bittasi aytayapti shuni. Men aytdimki, shunday degan bo'lsa odamlar turib ketish kerak. Mard odam chiqibdimi shuni ichidan? Voy, men senga mulla, men senga bu yerda haqiqat bor, iymon, insof bor. Men insofga kiraman, iymonga kiraman deb kelsam, sen nima deyapsan? Chunki adolat kimda bo'ladi? Vijdonli odamda bo'ladi. Vijdonli odam inson bo'ladi. Agar unda adolat bo'lmasa, unda vijdon bo'lmasa, u iblis-ku, shayton-ku. Agar odamlar mard bo'lsa, o'sha yerda mard odamlar turib ketish kerak edi. Bu nima deyapti bu deb? Ana ular sizga ochiq aytayapti. Endi qarang, buni ma'nosi nima? Nima uchun ochiq aytayapti? Ular o'sha hamma joyda ochiq aytishga o'tdi. Kremldan turib ham ochiq aytayapti, hamma joydan turib ochiq aytishga o'tdi. Birlashgan Millatlar Tashkilotidan turib ham ochiq aytayapti. Ana bu mullalarga ham o'sha aytayapti, ochiq ayttiryapti. Nima uchun? Chunki sizga ular ochiq haqiqatni ochdi. Ular o'zini niyatini ochdi sizga. Insoniyatga qilmoqchi bo'lgan niyatini ochdi. Siz shu niyatni eshitib turib, keyin qanday qarorga kelasiz? Agar shuni eshitib turib, sizda tabiat orqali saylov huquqi bor, tabiatning qonuni bor. Zakon vыбора deydi. Siz tanlov qonuniga egasiz, huquqiga egasiz. Siz o'shani eshitib indamasdan shu yerda qolsangiz, shunga rozi bo'lib qolsangiz, siz yomonlik tomonda qolgan bo'lasiz va ularning sizga nisbatan insoniyatga qilayotgan gunohini bo'yningizga olasiz. Ular qilayotgan gunoh siz bo'yningizga o'tadi. Chunki ular sizga aytdi, sizdan yashirmadi yomonligini. Lekin siz turib o'sha paytda, yo'q, men yaxshilik tomonga o'taman, men bunga rozi emasman, bu yolg'on narsa. Bu nima degani? Yo'q, men haqiqat tomonda turaman, men chestniy, adolatparvar bo'laman desangiz, siz ularning yukini, ularning gunohini bo'yningizga olmadingiz bo'ladi. Ko'rdingizmi, sizni qanaqa loyiq qilyapti ular? Keyin yana dalishda davom etamiz. Millatingki menga juda yoqqani shu, qarang, qiblang qaysi? Qiblam Kabatulloh. Ana shu qiblani ham men sizga tushuntiraman, lekin ko'pchilik ishonmasligi. Nima uchun qiblaga qarab? Chunki ular Yevropada o'tiradi, haligi qora kuchlar. Mashiach, o'sha qora aristokratlar shuning uchun qiblaga qarab, ularga siz shayton bo'lib, ularga toat ibodat qilasiz. Ularga sig'inasiz. Millating kim? Ibrohim Halilulloh millatidanman. Endi qarang, Ibrohim исламский пророк, ислам пайгамбары, посланник и проповедник единобожия, является общим предком арабов и евреев. Yevreylarning ota-bobosi dedi. Nima uchun arab deyapti? Chunki yevreylar arab millati turkumiga kiradi. Masalan, bizda turkiy xalqlar turkumi bor-ku, masalan, o'zbeklar, qozoqlar, turkmanlar, turklar, ozarbayjonlar, qirg'izlar turkiy xalqlar turkumiga kirsa, yevreylar arab xalqlar turkumiga kiradi. Отождествляется с библейским пророком Авраамом. Bibliyadagi payg'ambar Avram bilan bir deyapti. Отождествляется deb bir deyapti. Упоминается в священном Коране 69 раз. Qur'onda dedi 69 marta u aytilib o'tiladi dedi va uning ismi dedi 14-surada Ibrohim deb aytib o'tiladi Qur'onda dedi. U dedi uning dedi nimalari прозвище, ya'ni laqablari dedi Halilulloh ana. Ibrohim Halilulloh, yevrey.
Biz nima, Yevrey millatiga mansub odamlarmizmi? Sen demak dinda 5 vaqt namoz o'qib, o'sha Qur'onni ko'tarib namozga yugursang, masjidga yugursang, sen nima qilgan bo'lar ekansan? Millatingga xoinlik qilgan bo'larsan. Sen shunda pastkash emasmisan? Sen past odam, past darajada yuradigan pastkash odam emasmisan? Ana sizga kerak bo'lsa, qancha yolg'on narsalar ana shu yerda o'qib chiqsangiz, o'ta yolg'on narsalar ana shu yerda hammasi yolg'on. Odamni lo'q qilish deb ataladi bu. Bilasizmi? Insonni lo'q qilish deb ataladi. Chunki insonni yomonlik tomonga o'tkazib, past darajada qo'yish deb ataladi. Agar siz past darajada yursangiz, siz o'zingizning haq-huquqingizni talab qila olmaydigan, ongi past, hayvon sifatidagi, ongi rivojlanmagan, tafakkuri rivojlanmagan, qo'rqoqlik hayvonning xususiyati. Qo'rqoq, pastkash hayvon sifatida yuradigan odam bo'lasiz. Va sizni odamchilikdan shuncha ular chiqarmoqchi, sizga nima berib, shaxssizlantirib, chiplab, sizga tirik, o'zgartirilgan organizm degan status bilan. Ana Maxdum Qulini eshiting. Mastona yurgancha g'ayriy yurtlarda o'nib o'sgan o'z yurtingdan ayrilma. Oxirida men sizga shuni aytmoqchimanki, hech qachon o'zini yurtini tashlab ketmaslik kerak. Sen o'zingni yurtingni tashlab ketsang, seni yurtingga boshqa birovlar hokimlik qiladi. Seni yurting bo'shab qolsa, bu yerga boshqa odamlar kirib oladi. Boshqa odamlar xo'jayin bo'lib oladi. Ana shuning uchun senga green kartalar, Amerikaga ketasan, Amerikaga borganingdan keyin Amerikada aytayaptiki, yaqinda qaysidir 50 yildan keyin, 20 yildan keyin qanaqadir tabiiy hodisalar bo'lib, Amerika, Angliya suv tagiga kirib ketar ekan. Ular hamma kuch bilan, hamma yomonliklar, yolg'onlar, ana shu mug'ombirliklar bilan Sovet xalqini aldab, ana shu dinlar orqali, televizor orqali, boshqa xoin siyosatchi kollaboratsionistlar elita orqali aldab, o'zini hamma narsasini Rossiya SSSR hududiga, O'zbekiston ana shu SSR hududiga o'tmoqchi, yevreylar ko'chib o'tmoqchi, lekin sizni nimaga boshqa joylarga haydaydi? Bizni o'z yerimizdan nimaga boshqa joylarga borgin deb tashviqot qiladi? Shuni bir o'ylab ko'ring. Shuni bir o'ylab ko'ring. Chunki ularning niyati bizni yerimizni olish, yerimizni bizdan tozalash. Shuning uchun ular Ukrainada urush qilyapti. Hech kim yutmaydi. Hech kim yutmaydi, qarang 7 yildan buyon. Lekin urush ketaveradi, to'xtamaydi. Men boshidan aytganman. Bu urushda yutgan tomon bo'lmaydi, lekin urush tugamaydi. Oxirgi urush qancha odamlar borsa, urush ketaveradi. Chunki ularning niyati ana shu hududni, SSSR hududini Sovet xalqidan, Rossiya imperiyasiga kiradigan tub aholidan tozalash. Bizdan yerni olish. Shuning uchun ularning blogerlari ishlayapti. Ana yaqinda haligi mass media, haligi jurnalistika universiteti rektori Qudrat Xo'jayev qancha katta provokatsiya bilan chiqdi. Yana bir Asparov deganlar bor, yana birlari bor. Ular provokatsiya qilyaptiki, odamlarni ko'chaga chiqarish, buntga chiqarish. Urush, grajdanlar urushini ochib, bizni yurtimizda haligi NATO armiyasini hamma tomondan kiritib, bizni yurtimizda yangi tipdagi eksperimental fashizmga asoslangan rejimni o'rnatish, shvabizatsiyani. Shuning uchun ular referendum o'tkazdi aprel oyida, o'tgan yil aprel oyida O'zbekistonda haligi yashirin kelishuv, yolg'ondan konstitutsiyaga o'zgartirish kiritamiz deb yolg'on narsa, lekin u yerda ular sizdan shvabizatsiya, o'sha yangi fashizmga asoslangan rejimga rozilik olish uchun chaqirdi.
ana shu narsa hozir Rossiyada ketyapti. Yolg'ondan prezident sayloviga deb odamlarni referendumga chaqiryapti, haligi kitoblarda qo'l qo'ysin o'z qo'li bilan deb. Chunki men yana qaytaraman, agar xalq borib qo'l qo'ymasa kitobda, ularning plani amalga, rejasi amalga oshmaydi. Chunki svoboda voli deydi, qonun bor, erkinlik qonuni bor. Inson agar o'zi rozi bo'lib bermasa, o'z roziligi bilan o'zini yurtini topshirmasa, uni hech kim ola olmaydi. Ayniqsa SSSR xuddi. Nega? Chunki biz SSSR xalqi 17-mart 1991-yilda 76,5% aholi Sovet xalqi SSSR, Sovet Sotsialistik Respublikalar ittifoqini sotsializm tuzumini saqlab qolish uchun ovoz berganmiz. Ana shuni natijasida bizning mamlakatimiz haligacha saqlanib kelyapti. SSSR davlati haligacha bor, faqat hukumatlar bosib olingan. Biz haligacha SSSR grajdanlarimiz, lekin tushunchalarni o'zgartirib, qo'limizdan Sovet pasportini tortib olib, bizga Amerikaga xizmat qiladigan migratsiya xizmatida Ausweis, ya'ni asirga tushgan qul degan maqom berib qo'yishgan. Yolg'ondan mustaqil O'zbekiston pasporti deb. Aslida hech qanday mustaqil O'zbekiston yo'q, u hammasi yolg'on narsa. Faqatgina hukumatlar bosib olingan, ichki dushmanning xoinligi, Karimov rahbarligidagi o'sha vaqtdagi elitaning xoinligi asosida va uning davomchilari ana Mirziyoyev rahbarligidagi bir hovuch iblislar, elita bular, Inoyatov, Aripov, ana shu hammasi, Tanzila deydi yana birovlar, bular hammasi vatan xoinlari, kollaboratsionistlar, tashqi dushmanga xizmat qilayotgan va o'z vataniga, o'z xalqiga qarshi katta bir jinoyatda ishtirok qilib tashqi dushmanga yordam berayotgan vatan xoinlari hisoblanadi. Shuning uchun men sizga aytardimki, hali bizda o'sha Navoiy aytganday quyosh so'ngan, ozgina quyosh so'ngan bo'lsa ham deydi, yulduz chiqadi-ku deyapman, deyapti. Nima deyapti? Orazini yopqich ko'zimdan sochilur har lahza yosh, o'yla kim paydo bo'lur, yulduz nihon bo'lg'och quyosh. Bizda hali ham o'sha umid bor, ishonch borki, bizda chunki Sovet grajdani degan status bor. Agar biz shuni tushunib yetsak va o'z vatanimizga xiyonat qilmasak, o'z yurtimizni sevsak, o'zimizning ota-bobolarimizga sodiq qolsak va bolalarimizning kelajagini o'ylasak, bugun biz vatanni sevishga, haqiqiy insoniylik yo'liga o'tishga va yuqori darajadagi haqiqiy inson bo'la bilish yo'liga o'tishimiz kerak va u shaytonning yo'lidan chiqing, ongingizni yig'ib oling va Qur'on, shayton kitoblarini o'qigancha vaqtingizni bizning ota-bobolarimizdan qolgan nasihatlar to'la g'azallarni, Navoiy, Bobur asarlarini o'qishga o'ting. Sizga sog' salomatlik tilab, Maxtumquli asarlarini va Ogohiy asarlarini va sizga baxt saodat tilab, bolalaringizni o'zingizni saqlang. Men Toshkentdan Kadama Mehribon Karimova, Sovet Sotsialistik Respublikalar ittifoqi grajdani.